bismillahi rohmanir rohiym johil qavm payg'ambari bo'lgan muso alayhissalomni shu topshirig'ini shundan keyin qilib ketsa bo'lardilar mol so'yinglar deb buyurdi sigir so'yinglar deb buyurdi lekin sarkash qavm muso alayhissalomga yana savol berishda davom etdilar ular muso alayhissalomga qarab aytdilarki haligi qavm so'rayapti Musa alayhisalomga. Parvardigoringa duo qil iltijo qil bizga uni qandayligini bildirsin deyapti qavmni qarang de Musa alayhisalom ularga bitta topshiriq aytdilar xolos-ku. bitta sigirni so'yinglar dedi tamom mana shuni qilib ketsa bo'lardilar lekin bular bir nechta beodobliklarga bi yo'l qo'ya boshladi birinchi beodobligi bi Ud'u lana robbaka deyapti qarang robbingga duo qil deyapti robbimizga demayapti-da demayaptida johillar o'ziz o'ylab ko'ring sigir degandan keyin hamma sigir bir sigir aytilishiga darhol borib qilishlari kerak edi lekin ular sarkashlikni davom ettirdilar muso alayhissalom ularni javobiga olloh va jalladan javob beryapti olloh ularga bildirib aytdiki u shunday sigir bo'lsinki qari ham bo'lmasin yosh ham bo'lmasin bo'lmasino'shani o'rtachasi bo'lsin bas sizga buyurilganini bajaringlar ma tu'marun dedi. Alloh aytib, qilinglar shu buyurilganini lekin qavm yana masxarani yana sarkashlikni davom ettirdi ular Musa alayhissalomga qarab aytdiki yana robbingga duo qilgin iltijo qil bizga uni rangini qandayligini bayon etsin deyishdi qaranga shunchalik ham bo'ladi. Musa alayhissalom Allohning javobini ularga yetkazib alloh taolo shunday deyapti olloh shunday deb javob beryapti u sigir shunday bo'lsinki ko'rganlarni ko'zini quvontiradigan to'q sariq rangli sigir deyapti deb javob berdilar rangi ham aniq bo'ldi lekin ular bundan to'xtamadi alloh taolo ularga qayta qayta g'ijjalab tushuntirdi avvalida sigir dedi ular uni qanaqaligini so'radi u qari bo'lmasin o'rtacha bo'lsin dedi de endi rangini so'radi rangini ham olloh ularga bayon qildi lekin ular muso alayhissalomga qarab yana parvardigoringga duo qil iltijo qil bizga uni aniqroq bildirsin deyapti sigirlar bir biriga o'xshaydi shuning uchun ham bizlar qiynalib qolyapmiz agar bizga aniqroq albatta biz o'sha aytgan narsasini topib qilamiz deyapti bu yerda de ularni sarkashliklari ichida bitta yaxshi gap chiqib qoldi inshaalloh degan ya'ni olloh xohlasa degan agar mana shu so'zni aytmaganlarida ular aslo bu narsani topolmas edilar lekin olloh xohlasa biz ana shu narsani qilamiz deganliklari bularni keyin o'sha ishni bajarishiga sababchi bo'ldi shuning uchun har qanday holatda ham inshaalloh so'zini aytmoq'lik kerak qarangki azizlar ular judayam haddidan oshdi bu voqeada biz biladigan narsani mana o'ziz ko'rib turibsiz eshitayotgan odamni ham o'ylantiradigan g'azabini keltiradigan narsa ollohni buyrug'ini shunchalik muhokama qilinadimi ularga payg'ambar qilib yuborilgan zot yetkazib turgan bo'lsalar darhol qilib ketishliklari kerak hali yoshini hali rangini hali u yog'ini hali buyog'ini so'rayaptilar bizni dinimizda esa azizlar shuning uchun ham katratusual ko'p ortiqcha savol berishlikdan qaytargan biror narsani buyursa darhol qilish kerak payg'ambarimiz alayhissalom bir kuni sahobalarga qarab alloh va jalla sizlarga haj qilishni buyurdi de dedilar kim qodir bo'lsa haj qilsin dedilar bitta sahoba ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, har yilimi dedilar rasulimiz alayhism unga javob bermadilar indamay turdilar Bu sahoba to'xtamadi yana so'radi ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, har yili haj qilishimiz kerakmi dedi payg'ambarimiz alayhi salot va sallam indamadilar bu sahoba to'xtamadi 3-chi marta yana so'radi ya rasululloh sollallohu alayhi vasallam har yili haj qilishimiz kerakmi deyodi payg'ambarimiz alayhissalom unga qarab agar men ha desam sizlarga vojib bo'lib qoladi va buni qilolmaysizlar dedilar umringda bir marta qilasan dedilar mana shu joyda payg'ambarimiz alayhialotu vassalam ortiqcha savol berishlikdan qaytardilar agar o'sha joyda ha deganlarida har yili borishlik vojib bo'lardi buni hamma qila olmaydi tasavvur qiling milliardlab odam har yili haj qilishligini lekin bu yerda aytilinmagan gapni kovlab ortiqcha savol berishlikdan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam qaytaryaptilar shuning uchun buyurilgan narsani juda chuqur kirib bo'lmaydi odamlar ba'zan savol beradi nima uchun bomdodda ikki rakat farz nega peshinda to'rt rakat o'qiydi nega asrda to'rt rakat ollohni buyrug'i tamom yoki bo'lmasa ba'zi bir narsalarni alloh taolo harom qildi desa nega harom qildi deb so'rab bo'lmaydi mana bu narsaga buyurdi nega buyurdi bu xuddi hozir siz bilan biz o'rganayotgan bani isroildagi mana shu baqaro voqeasiga o'xshab qolarekan shuning uchun azizlar alloh oalloh azza jallani yoki payg'ambarimiz alayhilt vassalam biror buyrug'ini yetkazganda unga albatta itoat qilib ketishlik kerak o'zlaridan bo'lgan ulamolar biror bir gapni gapirganda unga chuqur ketmasdan quloq solib ketishlik kerak o'ta chuqur kovlashlik bilan ko'p narsaga mushkullik paydo bo'lib qoladi dinimiz shunaqa azizlar o'zimiz ham ba'zan odamlar bilan muloqot qilayotganimizda bevosita mana shu baqara hodisasi esimizga tushib odamlarga ko'p gapiramiz sizga buyurilgan narsani qilavering uni ko'p kavlamangki bani isroildagi o'sha baqara voqeasiga o'xshab qolmasin deb qaytaramiz shuning uchun ham biz bu tarixni o'rganyapmizda azizlar demak bani isroil yana haddidan oshdi muso alayhissalomdan bizga aniqrog'ini ay aytib berishlikni so'ra ollohdan deb so'radi billah alloh aytdiki qarang olloh aytyaptiki endi sizlar o'sha tanlaydigan sigir shunday sigir bo'lsinki yer ham haydamagan bo'lsin sug'orishda ham ishlatilmagan bo'lsin undan tashqari unda birorta nuqson ham bo'lmasin hatto tanasida birorta dog' dug'i ham bo'lmasin haligilar aytdiki ana endi to'g'ri gapirding qarang a payg'ambar alayhisalotu vassallam noto'g'ri gapirdilarmi shu paytgacha yana ularni johilligini qarangki payg'ambariga qarab ha endi to'g'ri gapirding deyaptilar keyin ular o'shani so'ydilar ammo olmay qolishliklariga ozgina qoldi tafsir ibn kasirda mana shu oyatni tafsirda aytadiki bular juda qiyinchilik bilan topgan ekanlar o'sha sigirni bir yigitdan borib so'ragan hatto ba'zi bir mufassillarni ma'lumotiga qaraganda bola sigirni narxidan juda qimmatini talab qilib vazni barobaricha tilla berishlikni so'ragan bir, bir vazn keyin unamasdan ketgandan keyin qaytib kelsa ikki vazn hatto o'n vazngacha barobarida so'ragan degan fikr bildirgan mufassillar ham bor ekanlar ya'ni ular o'zlari o'sha avvalida alloh qaza va jalla bitta sigir so'yinglar deganida so'yishlik oson bo'lardi ammo ular mana shu rangli sigirni izlab izlab topib yana shunaqa katta narxga sotib olishlikka majbur bo'ldilar ana oshani so'yganlaridan keyin allohu qaza vajalla o'sha sigirni bir joyidan olib haligi o'lgan o'likka tekkizishlikka buyurdi keyin tirilishligini aytdi ular kelib sigirni so'ydilar va u go'shtidan olib mayitga urgan edi haligi o'lik tirildida o'zini o'ldirgan qotili o'zini jiyani ekanligini aytib mana shu joyda yana olamdan o'tdi bu yerda bir nechta hikmatni ko'rsatib qo'ydi alloh azza va jalla o'zini qudratini payg'ambari bo'lgan muso alayhissalomni xalqini orasida mo'jizasini ko'rsatdi ba'zida azizlar biz ham bani isroilga o'xshab qolmasligimiz kerak ayni shu mauzani ba'zi bir o'tirishlarda ba'zi bir uchrashuvlarda aytsak nimaga endi sigir dedi keyin o'sha ur deganda go'shtni qayeri bilan urishlikni buyurdi deb aytadilar man aytamanki sizlar xuddi o'sha tepadagi qavmni ishini davom ettiryapsizlar da bu narsa to'g'risida agar kerak bo'lganda alloh azza va jalla qur'onda aytgan bo'lardi balki bu bilan kifoyalanishimiz kerak bizdagi bo'lgan tarixiy voqeani shunday olishimiz kerak bu yerdan o'zimizga manfaat olishimiz kerak bekorchi foydasiz savollarni bermaslik ollohni buyrug'iga itoat qilishlikda o'ta chuqur ketmaslik va o'zini payg'ambari bo'lgan zotga ulug'lariga beodoblik qilmaslik va nafsini ko'yiga kirmaslik va insonni olloh xohlasa tiriltira tırı olishligini hammaga namoyon qilib ko'rsatganligini ta'limini oldik shunday ekan azizlar hammamiz mana bu hodisa bo'lgan tarixiy voqeadan o'zimizga yarasha xulosa olib hayot kechirmoqligimiz kerak dinimizda ortiqcha bekorchi savollar berishlikdan saqlanishligimiz kerak beodobchilikdan saqlanishligimiz kerak va bir kuni alloh qazza va jallani huzurida qayta tirilishligimiz haq ekanligini bu dunyoda ham bir necha marotaba ko'rsatib berganligini o'rganar ekanmiz u dunyoda qayta tirilib ollohni huzurida hisob kitob qilinishlikdan qo'rqib unga tayyorlanib bormoq'ligimiz kerak assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh